dasturimizni localhostda, ya'ni o'zimizni kompyuterimizda tayyorlab bo'lganimizdan keyin uni bazasini va kodlarini alohida-alohida, demak, serverga joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz bazadan nusxa olib, server kompyuteriga, demak, o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda bizning barcha o'sha funksiyalarimiz mavjud. Mana bu yerda, demak, functionlar mavjud, table mavjud yoki tablitsalarimiz mavjud. Barchasini ko'chirib o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Mana shunda yoki bo'lmasam biror bir o'sha serverda turgan jadvalimizni ikkinchi serverga nusxa o'tkazishimiz ham mumkin. Shunaqa holatlar ham uchrab turadi. O'sha boshida, demak, o'sha startup vaqti kichikroq server olgan bo'lsak, keyinchalik o'sha katta klientlarimiz ko'paygan sari, ma'lumotlarimiz ko'paygan sari baza kattalashib boradi va mana shu bazani, demak, boshqa serverga ko'chirib o'tkazishga ehtiyoj tug'ilib qolishi mumkin. Mana shunday holatlarda ham, demak, biz bazani nusxasini olib, ikkinchi serverga hech qayerini o'zgartirmasdan, ya'ni buzmasdan to'liq holatda o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Mana shunday holatlarni o'rganamiz. Demak, buni pgadmin dastur orqali ham bajarish mumkin. Mana bu yerda, demak, backup olamiz va keyin o'sha olingan fayl bizga fayl beradi. Mana bu backup fayl, mana bu yerda ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Demak, SQL yoki backup fayl ikki xil holatda ko'rsatishimiz mumkin va nimalarni olish kerakligini ham bu yerda optionslari mavjud. Olingan faylni keyin restore qilib, demak, mana bu yerda ko'rsatamiz olingan databezimizni backupini va mana shu databezimizga, demak, restore qilib yuboriladi. Biz bu usuldan foydalanmaymiz. Sababi pgadmin dasturi HTTP requestlar bilan ishlaydi. Shuning uchun uni timeout yoki bo'lmasam o'sha upload qiladigan faylimizni, restore qiladigan fayllarimizni chegarasi bor. Shuning uchun xatolar yuzaga kelishi mumkin. Juda katta databezlarni o'tkazishda xatolar yuzaga keladi. Mana shuning uchun biz, demak, console rejimidan foydalanamiz. Bu yerda Postgres Pro muxtaru docs saytimizda, dokumentatsiya saytimizda, demak, mana bu dasturlarni, demak, dokumentatsiyasi keltirib o'tilgan. Mana shu yo'rlarning ichida, demak, mana dokumentatsiyalar keltirilgan. Bu yerdagi spiskadagi dasturlar mana bu dasturlar hisoblanadi. Demak, biz hozir avvalgi darsimizda ko'rganimiz PostgreSQLni bin katalogini biz pastga qo'shib qo'ygan edik. O'sha bin katalogida, mana katalogida mavjud bo'lgan dasturlar, mana shu barchasi. Mana shu dasturlarni, demak, dokumentatsiyalari bu yerda nima vazifa bajarilishi bizga, demak, kerak bo'ladigani shu darsimizda, demak, biz pgdump va pgrestore mana bu ikkita dasturni o'rganamiz. Men, demak, oldindan yediskimizda PostgreSQL katalogini hosil qilib qo'ydim. Keling, mana shu yerda CMD ni ishga tushiramiz, command strakani va mana shu yerdan biz buyruqlarni bajaramiz. Demak, bu yerdan to'g'ridan to'g'ri pgdump va pgrestore ga dasturimiz bor, ya'ni pastga qo'shilgan. Shuning uchun biz pgdump va pgrestore'dan bemalol to'g'ridan to'g'ri foydalanib ketishimiz mumkin. Ana endi bu yerda dokumentatsiyadan ko'ramiz pgdump buyruqlarini. Bu yerda o'sha pgdump ishlatilish optionslari detalni ko'rsatib o'tilgan. Eng oxirida, demak, mana bu yerda, demak, oddiy primerlar mavjud mana. Demak, dump olish, ya'ni bazadan nusxa olish qanday amalga oshiriladi? Mana birinchi usulni biz sinab ko'raylik. Oddiy, demak, pgdump buyrug'i yoziladi va keyin database, undan keyin qanday faylga saqlashimiz ko'rsatib o'tiladi. Juda ham sodda. Pgdump. Faqat shu yerda bitta narsani e'tiborga olishimiz kerak. Biz user nomini yozib ketishimiz kerak. Hozir bu yerda ko'rsatilmagan. Agar biz user nomini yozmasak, Windowsni o'zini user nom bilan bazaga kirishni amalga oshiradi. Albatta, bunda user bazamizda mavjud emas. Shuning uchun Postgres userimizni yozib ketishimiz kerak. Va keyin database nomini. Demak, biz education databezimizdan nusxa olmoqchimiz. Stringga buyrug'idan keyin stringga qo'yganimizdan keyin, demak, edu misol uchun SQL bo'lsin. Va enter tugmasini bosamiz va Postgres parolimizni kiritamiz. Mana, demak, bizga juda ham qisqa vaqtda SQL generate qilib berdi.
Açıp görüldüğün basit, mana demek set büyüklükleri ve mana functionlar, funksiyelerini kritik çıkı yaptı. Ama funksiyelerini, mana bir yerde demek, cedvallerini kritik çıkı yaptı. Mana barçasını SQL kodda generate kıp vergen bizge. Ve mana bir yerde demek, bir yerde insert onluge copy işletilgen. Yani data bazamızge, tabi cedvallerimizge mana bu aldığında kırtılgen malumatlarını yazıp çıkı yaptı mana. Şey malumatlarımız kritik çıkı yaptı. Hatta ki indeksler mana. Ve mana grantlarımız. Biz 7 user'ge tasip açgan edik. Mana şu grantlarımızı ham hatta ki bu bizge generate kıp berdi. Mana şimdi malumat içige saklanadı. Ve endi bu SQL'ni yangi bazaga ko'chirib o'tkazaylik. Buning uchun demek biz mana bu yerdan yangi baza hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Keling nomi yedu new bo'lib qolsin. Save tugmasini bosamiz. Demek yedu new yangi bazamizga mana bu education ichidagi qanday bo'lsa xuddi shunday kopya qilib qo'yishimiz kerak. Hozir mana bo'sh, bu yangi yaratdik buni. Functionlar ham, tablelar ham bo'm-bo'sh. Biz endi bunga database'imizni ma'lumotlar o'tkazamiz. Mana dokumentatsiyani ochadigan bo'lsak, bundan keyin ham ko'rsatib qo'yibdi. Mana bu olingan backup'imizni qanday qilib bazaga restore qilishimiz kerak. NewDB'ga. Demak, PSQL so'rov yordamida database nomi va mana bu yerga faylni yozishimiz kerak ekan. PSQL so'rovni yozamiz va Postgres user bilan kirishni amalga oshiramiz. D database nomini yozishimiz kerak. Edu new ve F buyruğundan keyin faylni yozishimiz kerak. edu.sql. Demak biz edu.sql faylni olgan edik. Backupimizni va ishlatib yuboramiz. Postgres parolni teramiz va mana har bitta qator bo'yicha yurib chiqyapti. O'sha edu.sql faylimizdagi har bitta qator bo'yicha va har bitta buyruqni demak mana bajarib chiqyapti. Jadvallarni yaratdi, ichiga ma'lumotlar kiritdi, chiqmas. Endi jadvalimizni ko'ramiz. Demak, buning uchun mana bu yerni refresh yoraylik ve mana functionimizni, mana functionlarimiz kiritilgan, table'lar kiritilgan, hatto mana triggerlarimiz ham o'z holicha demak saqlangan. Yani birorta jadvalni ochib ko'radigan bo'lsa, jadval ichidagi ma'lumotlarimiz ham hech qanday o'zgarishsiz bu yoqqa ko'chib o'tkazilgan. Bu demak birinchi usul hisoblanadi. Demak bu birinchi ochiq usuli SQL fayl yordamida. Ana endi ikkinchi usuldan ham foydalanib ko'raylik. Bu demak mana bu usul yordamida. Demek, hop. Mana bu birinci kodumuzga bazı o'zgarishlar kiritamiz. SQL o'rniga qandaydir ixtiyori, demek. Misol uchun dump расширениясini qo'yaylik ve mana bu yerga database'dan oldin katta F ve kichik C harflarini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Enter bosamiz ve Postgres parolini kiritamiz. Juda ham tez bizga dumpni amalga oshirib berdi. Mana dump fayli ve bunu endi kod editorda açadigan bo'lsak, mana demek bizga shifrlangan fayl hosil qilib berdi. Yani bundan biz SQL zaproslarni o'qiy olmaymiz. Mana bundan ancha farq qiladi. Bu yerda demak barchasini o'qisa bo'lardi, bu yerda o'qib bo'lmaydi. Demak maxsus Postgresdan Postgresga ko'chirish uchun ishlatiladi bu dumpimiz. Endi restore qilish uchun esa PSQL kodi ishga amalga oshmaydi. Ya'ni PSQL faqatgina bizga ochiq SQL fayllarimiz bajarish uchun foydalanishimiz mumkin. Bunday holatda olingan dumpimizni esa pgrestore dasturi orqali biz amalga oshirishimiz kerak buyruq orqali. Mana buni demak oddiy kodi mana bu holatda biz bajaramiz. Keling demak yana bir database hosil qilaylik. Demak edu new 2 deylik. Save tugmasini bosamiz va mana shu databaseimizga boyagi demak dump faylimizni o'rnatdik. Demak pg restore u postgres va undan keyin d buyrug'idan keyin database nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Demak edu new 2 databasega biz o'rnatmoqchimiz va undan keyin demak fayl nomini yozishimiz kerak mana demak hech qanday buyruqsiz demak fayl nomini yozishimiz kerak. Demak edu.dump faylimiz. Enterni bosdik va parolni kiritamiz. Va mana juda ham tezkorlik bilan mana bu faylni demak qo'yib berdi. Edu new 2 ga kopyasini demak biz oldik juda ham qisqa vaqtda.
Dam bilan mana bu ikkinchi usul bilan birinchi usulning farqi, misol uchun biz faylimizni SQL zaproslarini biz yashirmoqchimiz yoki o'sha shifrlashimiz uchun, demak, xavfsizligini ta'minlash uchun faylni hech qanday o'zgartirish kiritib bo'lmaydi. Bu holatda, ya'ni faylni ichini ochib o'zgartirishlar kirita olmaymiz. Ya'ni qanday bo'lsa xuddi shundayligicha ko'chirib o'tkazishimiz kerak bo'ladi barchasini. Birinchi usulda esa biz mana bu faylni ochib o'zimizni o'zgarishlarimizni kiritishimiz ham mumkin. Misol uchun jadvallarni mana bu functionni o'zgartirib, birdan mana bu yerdan o'zgartirib turib, keyin yozishimiz mumkin. O'zgarishlarni amalga oshirib yozishimiz ham mumkin. PgDump esa hech qanday o'zgarishsiz amalga oshiriladi va nisbatan PgDump SQLga qaraganda tezroq ishlaydi. Shuning uchun ham men asosan mana shu bazani qanday bo'lsa o'z holicha ko'chirish uchun men mana bu ikkinchi usulni tavsiya qilaman. Misol uchun o'sha bazadan ma'lum muddatda backuplar olib turish ham kerak bo'lib qoladi. Ya'ni o'sha serverimizni texnik holati albatta garantiya bo'lmaydi. Ya'ni yillar o'tgandan keyin serverimiz eskirishi mumkin va ba'zi hollarda texnik buzilib qolishi ham mumkin. Balki biz bunday holatda biz bazamizni tiklay olmasligimiz ham mumkin. Mana shunday holatlarda, demak, bazadan har bir kunda yoki har bir haftada backup olib turiladi. Favqulodda mana shunday holatlarda, texnik muammo bo'lgan holatlarda, demak, o'sha oxirgi ma'lumotlar tiklab olinishi uchun demak, backuplar ham olib turiladi. Mana shu backuplar mana shunday holatlarda, demak, mana shu ikkinchi usul bilan olish kerak bo'ladi. Chunki birinchi usul birinchidan sekinroq bajariladi nisbatan va u shifrlanmagan, ya'ni uni ixtiyoriy odam ichini ochib, demak, kodini o'zgartirib olishi mumkin. Shuning uchun ikkinchi usulni men tavsiya beraman aksariyat hollarda. Bu birinchi holatni ham istisno tariqasida, demak, bu ham qachondir, demak, kerak bo'ladigan holatlari mavjud. SQL da oladigan. Demak, bugungi darsimiz mana shu o'rganadigan narsalar mana shular, demak, PgDump dump olish va PgRestore olingan dumpimizni, demak, qaytarib qo'yish bazaga.